Alo. Ha yine? Ha men qovizdim, keyinroq telefonim sahnada turibman, sahnada. A sarı bolan qovizi bor-ku. Ya o sarı bola emas, u boshqasi. Ey oldimi sachi yo'q bolaligi boshlovchilik qilgan. Yo'q, uni umuman buni munisan yerga vashin talg'jay yo'q. Kalini bir nuqtasi ham o'xshamaydi unga. A qarang, aligi Mavluda, Mavluda boshlovchilik qiladi-ku Mavluda opa. Yo'q, of of mas. Aligi Dilmurod aka boshlovchilik qilyapti-kan. Ha, shu qovizi. Shu. Ko'rdingizmi Dilmurod aka, men etam tanimaydi, zinim tanib o'tiribdi.